Tofsavda odan yangi mavsum. Xo'p, minoksidil mahsuloti 5, 10, 15% gacha bor. Uchtasi birdalik, italiyaniki effekti zo'r bo'lyapti. Semiraman degan insonlar uchun jenshin mahsuloti, samyunvan va red jenshin mahsulotini xarid qilishingiz mumkin. Effektiga 100% garantiyasi bor. Rezultat bermasa, pulingizni 100% qaytarib beramiz. Meda qurtidan xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendax mahsulotlari effekti juda ham zo'r bo'lyapti. Prostatadan xalos bo'laman degan insonlar uchun asalni pastali, oq dog' va psoriazga bizdan davo olgan klientlarimiz juda ham ko'p. Ozdirish uchun Chonni Pantera, Fadzo, Valsini, Bobbi mahsulotlarini xarid qilishingiz mumkin. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida metrogacha dostavka qilib yetkazib beramiz. Salomat bo'ling. 2008-yilda ishlab chiqarilgan Sprinter so'ragan ekanlarimizga, Sprinter mana. Ko'ringlar, tayyor. Motorlar qanaqa buni? 104 motori. Balonlari yaxshi ekan mana. Так. Zavodskoy metan bu akalar. Zavodskoy. Shunka bo'lgan elektriski koja. Mana magnitofon, monitor, hamma yo'q bor akalar. Так. Mana metallar. Qani orqasini ochinchi. Ko'rinishlari, mana orqasi. Ikkita u demoxodda endi, ha? Ishlaydi, ha? Ha, ishlaydi. Ochiladimi? Ha, ochiladi. Ochiladi. Persik noylargacha bor. Rasmiy qanaqa endi buni? Zavodskoy. Bu zavodskoy qo'shib olgan. Bu zavodskoy o'z mashinangiz ham, ha? Mana. Bunga pul sarflashdim, men kerak yo'q ekan. O'zi tayyor ekan mashina, ha? Mashina o'zi tayyor holatda ekan. Aha. Kraskasi u yerda bor, ha? Так, бурюз дорм бу? Бурюз дор. Бурюз дор. Бензин. Метан. Бензин метан. Метан да қанча юради, ака бу? Ашқа 280-280. 280-300 га яқин юради. 4-инчи пакетлинг-а бу? 4-инчи пакетлинг. Нечта тонна олади энди, ака бу? Шетларда 5 тоннагача олади. 2,5-3 тонна. 5 тонна. Перевалга бемон ол. 2,5 тонна кетади, ҳа? 2 тонна бидан перевалга. Кетади, қийналмайми, ака? Йўқ. Қанча берасиз энди? Буни 17 000 aytyapti. 17 000dan tushib berasiz. Qancha qilishdi o'tgan bozor? Endi so'rayapti. Shu yaqinroq qilib aytay, aka? Yo'q, endi puli boriga qarab so'rayapti. 14,5 ming qilishdi. 14,5 ha? Bo'ldi, aka. Telefon nomeringiz? 88 88 lik 017 017 1986 1986 raqamiga chiqishaveradi, akalar. Xohlasangiz Sprinter, xohlasangiz mana Salarkariki Bongo, xohlasangiz Hyundai, hammasidan bor akamizda. Albatta, arzonroq narxda bemalol bozorni ko'rib, telefon qilaverasizlar. Arzon qilib beraman, deyapti mana. GM mashinalarga barterga kelishaverasiz. Bo'ldi.